Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sharofiddin Uz kanalining ashaddiy muxlislari, bizni kuzatib ko'rib, quvvatlab turgan aka ukalar. Biz bugun Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Payshanba mol bozoridan efirlarimizni boshladik. Bugungi sanamiz 30 aprel, hafta kuniga payshanba, 2026-yil. 4 oy, aprel oyining oxirgi sanalaridan biri. Bu tarafda mana ot bozor joylashgan. Mana bu навес tagiga полный sog'liq qo'ylar, bolali qo'ylar, boladan ajragan qo'ylar, mana shu atrofga bo'g'oz qo'ylar sherga bo'ladi hammasi. Mana bu tarafga qo'zilar, boqma qo'chqorlar shunday bo'ladi. Narigi tarafda ho'kiz навес tagiga, bu tarafga katta qo'chqorlar bo'ladi. Boshladik, bizni qo'llab-quvvatlab, laykni bosib, obuna bo'lib qo'yingizlar. 40 qo'zilar dedingiz mana. Oldingizmi? Yo'q, oldi bir. Qancha? 6 million 300 ming so'mga oldi ikkalasini. Badanini ko'ring uni. Qo'chqormi? Bir Urg'ochi. urg'ochi, bir erkak. 6 million 300 ga olindi. Badanini ko'ring, o'zini Davom ko'ring, etaveramiz. qo'lini ko'ring. 6 million 300 ga. Qo'ysin tog'ini, 3150 dan. gulini yegan. Davom etamiz, qo'zilar. Qanchadan deyapsiz? 3,5 milliondan narx qo'yibdi akamiz mana. Holatini ko'rsataylik. Hurmatli obunachilar, bugun Sariosiyo tumani Payshanba mol bozoridan qo'zilar narxlari ko'rsatib boraylik. Bu tarafda ham qo'zilar ekan, endi aralashtirib boraveramiz. Mana bu yerga ana zo'r katta qo'zilar ham bor ekan. Qo'chqorlar 6 oylik bo'lib qolgan. Sal uzoqlashtiraylik, yaqin olaveramizda keyin. Tog'a, bular qanchadan deyapsiz? 5,5dan. 5,5dan narx aytyapsiz, a? Ha, narx aytyapmiz, aka. 5,5dan narx Ko'ring, aytyapsiz. aka. Uchta bir xil ekan. 5,5dan. Bulari 5dan deyapmiz. Mana ikkitani. Mana bu ikkalasi 5dan. Savdo bo'lgan yo'qmi? Savdo, Savdo bo'lyapti, aka. Qanchadan? 4,5mi? Qancha? 4, 4mi? Qancha? 4,5. Beshovini 4,5dan bir yera so'rab turibdi. Mana buni o'zini 47 48 so'rab turibdi. Ha, zo'r ekan. Ha. Shuni o'zini Savdo 4 bo'ladi, ming aka. 700 ming 800 so'rab, beshovini bir joyga 4,5dan savdo bo'ladi. Savdoyingizni bersin. Faqat qo'yga olasiz. Davom etaveramiz. Mana egasini aytsa olamizda, egasi. Dehqondan. Qayerda qo'ylari, tog'a, bu? Yashnobodni qo'y, aka. Yashnoboddan, Sarasiyo. Agar hugurni qushqor kerak bo'laveradi uyga. Bormi uyda? Bor, aka. Qancha bor? Borasiz, aka. Qo'yga qo'yiladigan qushqorlar bor. Ne, bormi urug'likka? Ha, urug'likka Chori, bor. dusoq hammasi bormi? Bor. Bo'ldi. Chori qushqor bu chori. Xudo xohlasa chiqaramiz. Nasib bo'lsa, ha. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting, telefon nomerini. Ayting. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 91lik 513 513 73 19 73. 73. Sarasiyo, Dashnoboddan. Dashnoboddan ham yaxshi sori qo'ylar chiqadi. Bemalol telefon qilinglar. Bog'lanasizlar. Mana bu yerga mana zo'r, juda holati yaxshi qo'chqorlar bor. Ko'rsatamiz mana sizlarga. Holati yaxshi, zo'r qo'ylarimizga gap yo'q. Bu yerga chorisi ham bormi? Chorisi ham bor, mana ikkovi chori. Qaysi? Bu ekan. Mana shu Qolgani ikkalasi qo'zi. chori. Bular chori ekan. Mana qolganlari qo'zi, ha? Qo'zi hali shakka endi kelgan tushib. Mana qo'zi qo'chqorlar. Mana zo'rlardan kiribdi payshanbaga. Kelinglar. Chorilar qanchadan bo'ldi? 12dan deyapti, so'raydi, arzi bo'ldi. Ha, 12 dan narx qo'yibdi akamiz. Zo'r. Bo'ylari 80, 80 dan o'tib qoladi. Qaysidan? Sharofiddin Uz kanalidan. Savdosi bo'lgan yo'qmi? Bo'ldi, frontasi. Savdosi ham hali unday bo'lgan. Ha, bo'lgani yo'q. Endi boshlanadi bozor. Ha. Hurmatli obunachilar, savdosi hali uncha bo'lgani yo'q. Deyishyapti. Mana shu bu yerga aralash ekanda hammasi, mana shunday. O'tasi qo'zi, yana bolali, sog'lik shu qatorga kiyamiz. Aralashtirib qo'yaverdik. Mana 6 oylik, 5 oylik, 5,5 oylik qo'zilar kerak bo'lsa, mana taxlangan zo'rlaridan. Haqiqatdan zo'rlardan bor. Ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Hammasi qo'chqor, a? Hammasi qo'chqor. Bahona topmaysiz. Olasiz. Qanchadan bo'ldi narxlar? Narxlar 4 million 300dan bo'ladi. bir joyga? Maydan tashqari 4ta. 1 2 3 4 ta. Ha, shu 4ta. Qashqa savdo bo'lmadi. 4 million 300 dan bir joyga ana shu kattalar savdo berilmaydi. 5 dan baho qo'yganmisiz? 5 milliondan baho qo'yilgan. Mana bozorga qo'y ko'p. Qo'zlar mana shu yerda katta qo'zlar polni mana shu qatorga, kichkinalari sut qo'zlar narigi tarafga, bu tarafga bo'ladi. 4dan 4,5 million deyapsiz. 8 bo'ldi. 8 ga berilmabdi, 4,5 million deyilyapti. Bemalol 4,5 million baho qo'yganmisiz? Bemalol olib ko'rib olaverasizlar. Mana sizlarga qo'zi kerakmi? Mana qo'zi. Qo'zi kerakmi sizga? Mana shunday terilgan hammasi bir xil qo'zi kerakmi? Terilmagan, bir yending hammasi. Bir yena, bir qo'raniki mana. Bir Bir qo'rani bir xil olib kelgan. Qaysi kanal bu? Sharofiddin uz kanalidan chiqadi bu qo'zilar. Mansur Cho'ponniki qo'y. Mansur Cho'ponniki. Mansur Cho'pon. Adres qayerda Mansur aka? Qayerda? Bobotog'dan uzun. Bemalol chiqaverasiz. Hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor bir. Osh bo'lsin borki, otangizga osh bering. Hammasi qo'chqor. Nimalarni ko'rsatib qo'yding, nimalarni? 30 ta bormi, 40 ta bormi? Qayerga savdo? 40 tami? Qancha bo'ldi savdoni? Realini aytavering. Yo'g'i? Savdosini ertasida bering, bir joyga para. Qancha so'rasiz? 34 dan bir joyga. Bir joyga 3 million 400 dan so'ralyapti. Bobomiz 3 million 400 dan bir joyga so'rab. 4 million baho qo'yapsan? Ha, xudo xohlasa sotilib ketar ekan o'zi yaqinlashib. Nimalarni ko'rsatdi, nimalarni? Yaqinlashib sizlarga. Izi ko'p. Izi bormi? Izi juda ko'p. Sizga osh bo'lsin. 1000 ta osh bo'lsin, top berasiz endi 1000 ta bo'lsa. Bo'lmasa telefon nomerini bering. Telefon nomerini ayting. 91lik 967 967 67 67 29 95 29 95 adres Bobotog'. Dastavkasi faqat bo'lishi kerak-da. Dastavkasi bor, kelishamiz. Bor, dastavka bor. Bog'lanasizlar, bemalol olasizlar mana. Bu yerda yana kattaroq qo'zlar bor. Katta qo'zlar rosa ko'p kirgan. Aka 5 dan deyapsiz, qancha deyapsiz? 4,5. 4,5 aytyapsan. 4,5 aytyapman. Mana akamiz 4,5 narx qo'yibdilar. Ko'ringlar. Savdo qancha bo'ldi? 38, 39 bo'ldi, 40 bo'ldi. 42. Mana ko'ringlar. Davom etaveramiz. Ko'p, ko'p, qo'zlar ko'p. Bir-biridan chiroyli, bir-biridan yaxshi, bir-biridan balaman. Bu yerga nimalari kirmaydi. Gadi bo'lib qolgan nimalari yoki urilganlari kelmaydi bu bozorga. Zo'rlarini topasiz. Mana. Rangi tiniqlarini ham topasiz. Shuning uchun tanlab olaman desangiz zo'rlari ham bor. Agar saylab olishga bo'lsa qimmat. Tayoq taylab olsa arzonroq ketaveradi. Optim narxga. Optim narxga ketadi. Ko'zlarimiz yaxshi, zo'r. 5 oylik qo'zilar, kelinglar. Narxlari qanchadan bo'ldi? 4 milliondan, ha? Urg'ochisi ham bor ichiga. Yo'qmi? Mana. Mana sizlarga yana aytaman, bahonasi yo'q mana. Urg'ochi olsangiz ko'payadi, qo'chqor olsangiz foydani beraveradi. Boqaverasiz. Savdo qanchadan bo'ldi bir joy? 36 dan. 36 dan berilmadi mana bir joyga shu qo'chqor qo'zilar. Nechidan bo'lyapti? Bir joyga. Qayerda qo'zilar? Sangardakdan kelibdi akalarimiz mana. Sarasiyo degani payshanbasi, Sarasiyo payshanbasi desa butun vodiy viloyatdan boshqa hamma joydan keladi. Kelaveradi. Mana yana davom etaveramiz. Hurmatli obunachilar, davom etamiz. Biz bilan birga qoling, like bosing. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Kanalimizga qo'chqor sotiladi deb qo'yganmiz, ular ko'ring, zo'r qo'chqorlar qo'yganmiz. Kelishtirib beriladi, aytilgan narxdan yana savdosi ham bor, dastavkasi ham bor, kelishtirib. Urug'likka qo'yganmiz. Qanchadan bo'ladi aka bular? 4 milliondan. 4 milliondan. Ha? 4 milliondan narx qo'chqor. Hammasi qo'chqor. 4 milliondan narx qo'yilgan. 36 bo'ldimi? 3,5 bo'ldi. Savdo endi boshlanadi. Savdosi yo'q. Mana bu yerda yana boqmalar bor ekan, ko'rsatamiz. Mana. 4,5. Qancha? Qanchadan narx qo'ydingiz? 5,5. 5,5. Baho qo'yapti. 5,5 dan baho qo'yadi. So'radingizmi bobo? Yo'q, yo'q, so'raganman, so'rayapti. 5,5 dan baho qo'yilgan. Qayerda qo'ylari? Qayerda qo'ylari? Sho'rchidanmi? Sho'rchidan kelibdi akalarimiz mana. 4,800 so'rayapti. 4,8 danmi? 4,8 dan bir joyga so'rayapti. Hali tish yormagan a? Yo'q, hammasi qo'zi. Hali bor, hali tish yorishiga bor bularda hali. Qo'zi hali. Yosh. Qanchaga bir kelindan qidiryapti. Shu bolagami? Xudo xolasa shu qo'chqorlar sotilsa, sotilsa to'y bo'ladi. To'yga taklif qilamiz. Kelib qolasizlar. Xo'sh. Yana savdosi bor, kelishtirib beriladi, ha? Telefon nomer bormi? Telefon nomer, telefon nomerini ber. Berilmadi. Mayli, xo'p. Sotilib ketadi. Telefon nomer berilmasa biz ham efirdan olamiz. Muomala bo'lmasa bizga ham muomala bo'lmaydi. Sut qo'zlarga o'tamiz, hurmatli obunachi. Osh bo'lsin. Bunaqa narsa chiqsa ham kamdan kam chiqadi. Bu zoti nima ekan buni? Bo'yi bor-ku, bo'yi. 80 bormi deyman-da, ha? 80 bor bu nima? Hurmatli obunachilar, shundan zotini bilganlar xabaringlar bo'lsa aytinglar buni. Yoshi nima? Hurmatli obunachilar, yana sut qo'zilardan olamiz. Sut qo'zilar. Sut qo'zilar qanchadan bo'lib ular narxi? Mana sizlarga sut qo'zilar mana. Hammasi chiroyli bo'lib turibdi. Sut qo'zilar onadan endi ajragan. Qancha? 19 dan ketdi. 19 dan bo'ldimi savdo? Yo'q, ketdi. Sotildimi? Bir nechta sotildi bir joyga? 9 ta. Bir joyga urg'ochi aralashmi? 9 ta bir joyda o'lgan 1,9 dan sotildi. Mana hurmatli obunachilar. Qo'chqor aralashi 1,9 million. Davom etamiz mana hurmatli obunachilar. Mana sut qo'zilar qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Qancha? 13, 1,300. Shuni har xil so'rayapti. Qancha oldingiz? 2,5. Urg'ochi? 2. Xo'sh. Ikkalasi ham qo'chqor. Ikkalasi ham qo'chqor. Meni o'mboga chiqarib yorma yana. Qancha deyapti? Qancha deyapti? Chop ketadi. Chop ketar ekan, qara. Chop ketar ekan. Kesib olinmaydi. Buni ayt. Buni 22 qilyapti, bunisini 17 qilyapti o'zi. Men hozir hayron qolaman-da, bozorga o'zini qo'yini olib chiqadi, lekin nima mani olma deydi. O'g'irlagan qo'y bo'lsa, olma deydi mani, yana ko'rinmaydi. Agar o'g'ir qanday tinchlik o'g'irlagan bo'lsangiz tinchlik. Men o'zi shuvash bo'laman, meni olma naqli bor. Mana davom etaveramiz. Xo'sh. Hurmatli obunachilar, olma degan odamni kesib taylaymiz, joyidan kerak yo'q. Nasiyadan aytyapman. Kam pul aytyapman. Nasiyadan aytyapman. Mana nasiyaga ham berib beraman, pulini keyin berasiz. Senati bachu оставил, aviadan o'ldirmaydi. Dedingizmi chiqil davom etaveramiz. Qanchadan bo'ldi bular? Qanchadan bo'ldi? Ular 3 milliondan deyapmiz. Ye, 3 milliondan qo'chqormi? 3 millionni aytyapsiz. Qanchadan bo'ldi savdo? 28 dan bermadinglar. Real narx aytavering. Real 28 ga berilmadi. Hurmatli obunachilar, davom etaveramiz. Ko'p videolar bo'lyapti, qirqib taylaymiz, yo'qmi yo'q. Muomalasini yaxshi qilmayapti. Должен emas. O'g'irlagan bo'lsa ekanki, mani olma desa, o'g'irlagan bo'lsa. Hech kim o'g'irlab olib chiqmadi, o'zini qo'yini olib chiqadi. Lekin hali uncha narxlar aytilish yaxshi emas. Qanchadan bo'ldi aka bular? 3 milliondan deyapmiz, kami bor aka. Urg'ochimi? 4 ta erkak, 2 ta urg'ochi aka. 3 millionni aytyapsiz, kam bor. Savdo bo'lmadi. Savdo bo'lyapti aka. Mana ikkalasi 5 million so'rayapti aka. Mana uni 55 so'rayapti aka. Mana uni 29 qilyapti. Ikkalasi 5 million, ikkalasi 55. Ana shundan 29, shuni savdosi bo'ladi. 2 million 900. 4 ta erkak, 2 ta urg'ochi. Bu qo'chqormi? Qo'chqor aka. Qancha bo'ldi savdo? 3,5 million deyapmiz, savdo 2,5 million. 2,5 million bo'ldi, ha? 3,5 million aytilyapti, 2,5 million savdosi bo'libdi. Berilmagan. Qo'chqorlar, yana davom etamiz. Qo'zilardan olamiz. Qo'zilardan. Mana yosh 3 oylik qo'zi, 3,5 oylik qo'zilardan. Sarig'i desangiz ham bor, qorasi desangiz ham bor, qirig'i desangiz ham bor. Maydasi desangiz ham, kattasi desangiz ham hammasidan bor, a bobo? Bor. 3,5dan qo'ydingizmi bahosini? 3,5dan. Savdo bo'ldimi? Savdosini aytavering real. Qancha? 32dan 32dan berilmabdi. Mol mol 29 so'raydi. Davom etamiz. 29 so'raydi. Qancha bo'ldi? Ko'tarasiga 28dan so'rab. Bir joyga 2,8 million dan. Bobo oldingizmi? Bir joyga 29 dan so'radi. 28dan. 28 dan. Qo'chqor. Qo'chqor. Qo'chqor qo'zilar 3 ta urg'ochisi bor ekan. 28 dan so'radi. Bobo oldingizmi bular? Qanchadan? 6 million 300. 6 million 300 dan olindi. 6 million 300 ga. 6 million 300 ga. Mana shu 2 million 100 dan. 2 million 100 dan olinganmi? Zo'rmisiz o'zi? Hurmatli obunachilar, yurib bo'lmaydi bozorga. Qo'zilar rosa ko'p kirgan. Rosa ko'p qo'zilar. Arzon qilaveringlar, qo'zilar ko'payib ketdi, arzon sotiladi. Sharofiddin uz kanalidan. Rahmat. Sharofiddin uz kanalidan ko'rasizlar. Mana shunday chiroyli terilgan qo'zilarni Sharofiddin uz kanalidan ko'rasiz. Faqatgina bu chiroyli qo'zilar mana bu akamizdan bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berasiz, eshigiga olib borib berasiz, ha? Osh ko'zi shu aka. Mana buni oling, mana buni bittani. Qo'chqormi? Qancha savdo bo'ldi? 3 millionga qoldi. 34,5 ga berilmadi. 3 million qoldi deyapti. 3 million qoldi. 34,5 3 million zo'r narx bo'libdi. Bersin. 3 million, 3 million qoldi. 3 millionga yaxshi narx. Yomon emas. Endi sotgan odam qimmat qimmat sotadi deydi. Aka qanchadan sotdi? Ikkitasini 32 qolgan 3 dan deyapmiz, kami bor. Mana ikkalasi 32 deyapsiz. Qolgan 3 millionda kami. Qo'chqormi bular? Hammasi bitta urg'ochi, Bitta urg'ochi qolgan qo'chqor. Mana davom etamiz. Videomiz cho'zilib ketdi. Qirqadigan joylar bor, narx aytilmagan. Shunaqa joylar ko'p bo'ladi, shular qirqamiz. Hurmatli obunachilar, laykni bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Ko'rayotganlar ko'pi, obuna bo'ladiganlar kam. Iltimos, bizni mehnatimizni qadrlanglar. Mana bu yurish oson emas, mana bu yerlarga so'rab yurish qiyin, narx aytmaydi. Bobo, qancha bo'ldi bular? Savdo bo'lmadi. 3,5 dan baho qo'ydingiz. 3,5 dan, ha? 3,5 dan baho qo'yilgan. Bozorga kirgan yaxshiroq qo'zi 3,5 dan baho qo'yiladi. Mana beli uzunidan urg'ochimi? Qo'chqor aka. Beli uzunroq. Uchalasi ham. 3,5 dan baho qo'yib savdoyingiz bersin bobo. Hurmatli obunachilar, biz qo'zilar narxlarini ko'rsatdik. Endi katta qo'chqorlarga o'tamiz. Kanalimizga qo'chqor qo'yganmiz, urug'likka juda zo'r qo'chqorlar qo'yilgan. Narxlarini ko'pchilik qimmat deyishyapti. Telefon qilsangizlar kelishtirib beriladi. Albatta dastavkasi ham bor. Men o'zimga yo'q, sizlarga tavsiya qildim. Bo'lsa qilmar edim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.